Assalomu alaykum qadrdonlar, Universal Mavzu kanalini doimiy kuzatuvchilari. Dostlar, hozirgi video emas, umumiy video. Anchadan bir bu videoni qilmay qo'ygan edim. Hozir mana shu umumiy videoni boshlaymiz. Ya'ni bozorni yurib, isyonga qilamiz. Narx-navosi bilan tanishtirib chiqamiz. Men adres bilan tanishtiraman. Adres Namangan shahri 5-inchi mikronda joylashgan Yashil bozor nomli bozorning ichidagi eski bozor. Demak, videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval agar sizga malol kelmasa, 1 dona like nishasini bosib qo'ysangiz, sizdan g'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edim. Qanonda boshladik. Hop, mana bu yerda instrumentlar yangi ishlaydi bular, ha? Yangi karobkalarni olib turibdi. Qancha ekan bolgarki? Bularimiz o'kay, mana 470-480 haqida. 470-480 dan, ha? Kichik mana kichkina bular kichiklashib ketaveradi. Mashinalar mana shu 335 ishlatib. 365 370 zo'r. Mana bu qancha? Mana bu. Bu qancha? 270 ta amir. 270 ta. Texalar qanchadan? Skorosti bor. Trailer. Bular 150 mingdan. 150 ming so'm. 145. Ha. Mana bu qancha bo'ladi? Ke mana bu smesetlar. Bularimiz qancha? 150 ming so'mdan beri. 150 ming so'm. Mana. Nabri qancha, brat? Mana bu. Mana ular bular 380 mingdan beriladi. Polni nabor. Hamma narsa bor ekan. Hamma narsasi bor. Yondagisi bu. Texa. Bular 270, 260, 250 qilib beribdi. Makita chi? Bularni o'sha 240, 235 ming qilib beribdi mashina. Lazerni uravenni chi bor? Bu lazerni uravenni? Ha, uravenimiz o'sha 500 ming so'm. 500 ming so'm. Ana stokka turibdi. Ko'rjesi bu, kuchliga. Bular hozir savdo ketyapti-da, shuning uchun iltimos qildim. Xo'p. Qancha motopila Baykal? Bular mana shu 260, 360 ming so'm qilib. 360 ming so'm. 360 ming. Yondagisi chi mana? Impuls qancha? Impuls. Mana ularmi? Mana bu. Mana o'zimizmi? Aha. Buni o'sha 450 ming qilib yurtimiz oxirini. Endi svarishni apparat ko'rib qo'yamiz, brat. Volk. O, nimalar qiladi bu? Bular faqat svarka qiladi xolos, kontaktli emas. Aha. A qancha pul? 3-4 yo'qolaveradi. Aha. A pulimi? A pul. 750 ming so'm qilib. Samara chi? Buni ham o'sha narxda beribdi. Mana bu hamma narsa ish qiladi shkilga bu. Ha. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu ham o'sha nima? Svarka. Svarka. Gabarit qatdi-yu, mana boqyapti. Boqyapti. Necha elektrod yo'qadi? Bumi? 2-3-4 yo'qaveradi. 2-3-4. Texa. Invertorli. Invertorli. 160 volt tokni ko'taraveradi-da. Aha. Soqqasi qancha buni? Bunimiz o'sha 750 ming. 750 ming so'm. Mana mana sal boqyotirog'i ham bor lekin. Mana bu nima mana bu? Sunasos. Sunasos. 300 ming so'mdan qilib berdik. 300 ming so'mdan ekan suv nasos. Zo'r. Qo'y junini oladigan apparat bor ekan. Apparatni biz mana uni o'sha sariqda beramiz. 300 mingda o'sha 550 ming berdik. Bo'yta baquvat. E nima? Skorost nota qulat. Nomerli. Nomeringiz nechi? 91li. 91li. Nechi? 761. 83. 83. 83 87. 83 87. Yaxshi, zo'r. Do'stlar, nomerlarimizni ko'p berganmiz, ya'ni endi mayli. Zo'r. Azizlar, qaranglar, tanishib onasini tanishib chiqdik, endi biz nima qilamiz? Mana bu yerdan sekin odamlar yorib o'tib, yurish ham qiyin ketdi, to'g'risi. Ketamiz. Ketamiz, ketamiz, ketamiz. Aylanib yuribmiz-da, to'g'rimi? Kim qayerdan ko'ryapti? Kim qaysi shahardan, qaysi viloyatdan, qaysi davlatdan ko'rishyapti? Yozib yuborsangiz, kommentariyani o'qib chiqib shu yerdan shunaqa obunachilarimiz bor ekan deb o'tiraman ba'zida. Mana bunaqa motoblokka qiziqqanlar mana bu yerda bor ekan. Motoblok siznikimi? Zo'r-ku. Baquvatdan bu? Nech pul turadi bu? 6 million kam bor. 6 million kam bor. 6 million kam bor. Kuzda olinganda. Kuzda sotib olingan ekan 2023 yil kuzida. Boyagi motoblok joyida muzika ketyapti ekan. Shuning uchun pauza qilishga majbur bo'ldim sababi YouTube qonun qoidasi bo'yicha muzika mumkin emas. Ana muallaflik huquqi degan narsa bor. Shuning uchun nasosni zo'ra mana.
Mana bu nasos qancha ekan bu? Bu 75 so'm. 70 ming so'm. 70 ming so'm. Mana bularchi, mana bularchi, mana bularchi. 60 ming so'm bo'lgan. Ikkita joy, ikkita bor. 3 pul bor. Mana shu. Nech pul? 15 ming so'm beraman. A mana bu elektrikchi. 200 ming so'm. 200 ming so'm. Kami bor? A 180. 180 ga ekan. Mana bu chi, mana bu. Bu qancha? 60 ming so'm. 25 so'm beraman. Agar kimga kerak bo'lsa bozorda sotishar ekan. Bu yerda endi shunaqa ashqal, dashqal, har xil instrumentlar bor. Endi maydalashib so'ragim kelmadi. Ota yozalar. Kimga kerak? Oldi morkasini. Hop. Top deganlaridan. Mana bu yerda nima bor ekan? Ba'zi sotuvchidan so'rasam vaqti bo'lmaydi. Kuluchlar qanchadan ekan? Kuluchlar 20 ming so'm. 20 ming so'm. Mana bular 25 ming so'mda, mana bular 20 ming so'mda. Yaxshi. Yaxshi. Mana bu yerda o'sha 20 ming, 25 ming so'm narsalar sotiladi. Zo'r. Yürüş, sal kıyımdok. Yürüyorum, oldu. Bu çok. Ne iş böyle o çok? 200 bin. 200 bin sabah gel. Aa, plitalar için. Plitalar olsun, çanma olsun. 100 bin gibi var ama. 100 ming so'm, mana bu 50 ming so'mdan ekan. Balon chi, balon. Balon 200 ming. 200 ming. Ketdik. Rahmat sizga. Nima qildik? Mana bu yerni bir ko'rib qo'yamiz. Mana bu choynaklar. Sizdanmi choynaklar? Nech pul ekan mana bu? Manolada. Ha, o'shalar. Bular 100 mingdan kam bo'l. Ishlaydimi bular? Ishlaydi, hali. Topga tiqsa ishlaydi. Ishlay, ishlay, topga tiqsa ishlaydi. Hali 25 ming. Qanchadan berasiz mashinani? Bular 60 mingdan. 60 mingdan berar ekanlar. Shu. Mana bular nima, mana bu aylana shakldagilar. 25 ming kam bo'l. Aylana shakldagilar nima? Ha, misurobkaniki. Misurobkani o'sha haligi chiqaradigan joy. Misurobkalar bor ekan bularda. Misurobkani bir deb ko'ramiz. Aka, bu misurobkalar nech pulda? 60 mingdan kami bor. 60 ming so'mdan kami bor. O'rtasini ochib ko'raylik. 60 ming so'mdan kami bor ekan. Qanchalarga berasiz? 40 ming so'mlarga berasizmi? Yo, 50 ga beraman. 50 ga. 50 so'mdan ekan, 50 ming so'mdan. 50 ming so'mdan. Kimga kerak bo'lsa, kelaverasizlar, bemalol. Oralar ham bor ekan mana. Sinib qolaydi baribir. Yaxshi. Zo'r bozorda bu, zo'r bozor. Mana suv nasos so'raganlarga mana bu yerda suv nasoslari. Qanchadan suv nasoslari, brat? A, egasi yo'q, egasi ketib qopdi-ku. Abetgacha ketganmi? Hop, sizde kuluçlar var gene. Razvodnoy kuluçlar. Kaç eden bunlar? Ha, siz mas mı egesi? Ha, şopur mu siz? Oldu, şopur eken siz. Kaç yaşı 10 litre anı bu? 180 milyon eken kozon. Bana bunlar için? 180 ming so'm. Mana bular 150 ming so'mda. Zo'r. Ana uchi nech 120 ming. Hali necha litrli? 10 litrli. Mantiq qosqonchi? 150 ming. 150 ming. Bular endi eski davrnikida. SSRniki ekan. Bu nima ekan u? Ana nima ekan? Skavrotkalar nech pulda? 80 ming. Qopqog'i bor. 80 ming so'mdan. 80 ming. Misurobka chiroyli ekan.
Kaçtan mı kim bu? Bunların hiç mi lan? Bu 100 bin bu. Bunu kapkola yok ha? Yok kapkola yok. Yani kapkolar kaçı birindeki? Kapkola adlenin. Kaçı tanı? Anı küçük içi. 35 bin sondan. Uyum 80 bin kim bu? Oğurça kıdırgen mi deyiz? Kaptın neyse bana. Ne ismi lan oğurçalar? 120 bin. Yok hem oğuz günah oğuz. 120 bin. Kaçı? 120 bin. 120 bin. 70 kez verem oğuz. 70 kez verem oğuz. Hoppa. Dımaklarınız dostlar. Doğrusu sağlık. Kim bol yaptı video okuluş. Bana bunlar çok nasıl yiyken ha? Kaç yiyken bu? 45 yiyken bu. Kaç yiyken? 20 miyim? 35 miyim? 35 kırak. Zor. Grabül kaç yiyken grabül? 40 bin kama bu. 40 bin kama bu yiyken grabül bana. Grabül. 50 min kama bu. Bak bu atak ana uzun ama sıvar kalan gen. Kırk yıl açı. Kırk yıl yedin bana da. 45 bin kama. 45 bin kama. 30 bin kama. Maladesi yerim bana kosa. 30 bin kama bu. Bana bu. Çapa digen küçükine teşe, teşe sıfat nasıl var. Pemdolan çapkeni zor nasıl yiyken ha? Kaçı bu? 20 bin. Uzun ayağı sesle mi? Gapi yok, kuluyla da görmezsin. Gapi, malato bolgan hiç mi? 30 bin kem var. 30 bin kem var. 45 bin kem var. 45 bin kem var. Kem var, kem var, kem var. Bugün yakışı. Dostlar, kareler yeniden baklamız. Kemi de barak. Kemi de barak, doğru. Videoru lükten bana şu yurda yakın yasayınız. Çünkü biraz kıyınlaşıp oldu. Çünkü ben de satı uçlarla, Hamas'ta kayfiyat yok mu bilmiyorum ben. Xo'p, keyingi videorolikda ko'rishguncha xayr deyman. Keyingi videorolikda ko'rishguncha xayr do'stlar, sog' salomat bo'linglar.